Necha kilo ozdi? Ikkita marafoningizda 30 kilo. 25 kilo. 25 kilo ozdim. 20 kilo ozdim. 126 kilodan hozir kilo 21 kilo tashladim, 120 dan 99 ga tushdim. 20 kilo. 95 dan 73 ga tushdim. Общий qancha bo'ladi? 24 kilo. 24 kiloni 3 oyda tashlagan opamiz. Tabriklayman. 25 kilo 3 oyda. Orzuli marafonida qatnashib. Tabriklayman, sog' bo'ling, xayrli bo'lsin. 16 kilo. Necha oyda? 3 oyda. 32 kilo tashlaganman jami umumiy hisobda. Sog'lom. Rahmat sizga, sizga Alloh meni ro'para qilgani uchun juda ham minnatdorman. Ko'pchilik boshqa marafondan boshqa marafonga o'tishadi-ku, boshqa dietologdan ham samara bo'lmadi deyishadi. Men o'zizga ham aytmoqchi edim. Birinchi dietologim ham sizsiz, natijaga erishtirgan dietologim ham sizsiz. Sizga katta rahmat. Onangiz shu yerda ekan, ularga ham minnatdorchilik anaqa bildirdim. Shunaqa qiz tarbiya qilganingiz uchun sizga rahmat, ona. Baraka toping, iloyim.